Milliy gvardiyaning Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasiga biriktirilgan 4 ta umumiy o'rta ta'lim maktabida harbiy vatanparvarlik yo'nalishiga ixtisoslashtirilgan sinflar tashkil etilgan. Milliy gvardiyaning Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi tashkilotchiligida Samarqand shahridagi Registon maydonida mazkur harbiy vatanparvarlik yo'nalishiga ixtisoslashtirilgan sinflarga qabul qilingan yosh gvardiyachilarning tantanali va'da berish marosimi bo'lib o'tdi. Harbiy vatanparvarlik sinfiga o'qishga qabul qilingan har bir o'g'il-qiz ota-onasi, ustozlari va sinfdoshlari oldida yurtning vatanparvar farzandi bo'lishga, maktab ananalarini qadrlashga, ustozlari talabini so'zsiz bajarishga, tartib-intizomga qat'iy amal qilishga, har qanday holatda harbiy vatanparvarlik sinfi o'quvchisi nomiga munosib bo'lishga tantanali va'da berdi. Muhtaram yurtboshimiz tomonidan sifatli ta'lim berish uchun barcha imkoniyatlar yo'lga qo'yib berildi. Jumladan maktablarda harbiy vatanparvarlik sinflarini tashkil qilinish ham shular jumlasidandir. O'sha alohida sinflarda o'qiyotgan, tahsil olayotgan o'quvchilarni boshqa sinflardan farqi tubdan bilinyapti. Sababiki, o'sha sinfdagi o'quv dasturlari bilan bir qatorda ularning ruhiyatida ham juda kuchli o'zgarish bor. Mazkur yilda bizning harbiy vatanparvarlik sinfimizni 30 nafar o'quvchimiz tugatib, shulardan 19 nafari oliy ta'lim muassasalariga talabalikka qabul qilindi. Ulardan 11 nafar aynan o'sha harbiy sohasiga, Ichki ishlar akademiyasi struktura sohalariga qabul qilindi. Maktab partasidanoq bolalarni bugun vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ertaga yurtning kelajagi buyuk istiqboli uchun xizmat qilmoqda. Harbiy vatanparvarlik sinflaridagi o'quvchilarni o'sha formada yurishi qolgan tengdoshlariga o'z ta'sirini ko'rsatyapti. Ularni o'sha jamoat xavfsizligi yoki o'quvchilar o'rtasidagi tartib-intizomga ham o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatyapti. Tadbir davomida Milliy gvardiyaning harbiy xizmatchilari tomonidan ijro etilgan ko'rgazmali chiqishlar, ishtirokchilar qolaversa, ayni paytda Samarqandda mehmon bo'lib turgan xorijlik sayyohlarda ham katta qiziqish uyg'otdi. Bu kabi tadbirlar o'sib kelayotgan yosh avlodni kelajakda yurtkoriga yaraydigan, intellektual salohiyatga ega, vatanparvar, komil insonlar bo'lib ulg'ayishida muhim ahamiyat kasb etadi.